Assalomu alaykum. Bizni kuzatib borayotgan obunachilar, aziz yurtdoshlar. Bizda yana bir yangilik. Karma razratchigimiz tayyor bo'ldi. Mana bu to'rtburchak variantimiz bo'ldi bu. Yancha brend ostida chiqyapti. 1 kubalik akalar. Hop, buni endi ma'lumotini berib o'tamiz. Motorimiz 4 kilovat 220 ga ishlaydigan, через reduktor 220 ga ishlaydi mana. Yevro standart защиталari qo'yilgan, безопасный, безопасный 100% ishlangan. Hop, to'kilish jarayoni bu yerdan bo'ladi. Tayyor mahsulotni shu yerdan to'kaverasiz. Hop, bu yerga misol uchun bitta presslarni qo'yib qo'yib, shunday itaraverasiz. Bu shinegli varianti bo'ldi akalar. Shinegli variant. Hop, mana aralashtirishlari. O'zi bunga ikkita press ketdi, ikkita somon press ketdi. Sho'rxa tepaga ketdi. Двойной shnegli variantimiz. Hop, balonlari qo'yilgan, aytib joy-joyida hamma yo'q. Juda ham baquvvat qilib ishlangan. Ish berishlari akalar bomba, вообще ish berishi zo'r. Xudo xolasa, biz ikkita press solib ishlatib ko'rdik. Bunga даже mana 3ta 4tagacha press ketishi mumkin. Qolgan narsalarni misol solaverasiz. Kepak, sho'rqa hammasidan ketaveradi, xudo xolasa. To'kish joyini aytdik. Inshaalloh agar kimga qiziq bo'lsa, O'zbekiston bo'ylab dastavka qilib beryapmiz. O'zbekiston bo'ylab dastavka qilib beryapmiz. Mana shunaqa variantini ham chiqardik mana. Shunaqa variantini juda ko'pchilik so'rashdi. Shu variantini chiqardik bittasi. Xudo xolasa. Hop, ichida aralashtirishlari. Mahsulot kamligi uchun aralashtirish shunaqa. Agar to'la bo'lsa, ham bemalol qiynalmasdan aralashtirib beraveradi. Hop, buni birpasda aralashtirib bo'lmaydi bu. Ozgina vaqt ketadi. 20 minutdan kami 20 minut ag'iga mahsulotingizga qarab aralashtirib beraveradi. Hop, tayyor bo'ldi o'zi mahsulotimiz. To'kish jarayonini davom ettiramiz. Bismillahirrohmanirrohim. Bu butun pressida mana, butun pressni o'zi maydalab, o'zi aralashtirib berdi 100%. Juda ham yaxshi narsa, ish beradigan narsa akalar. Agar kimgadir kerak bo'lsa, o'ylanmasdan telefon qilib zakaz bersalaring, O'zbekiston bo'ylab dastavkalarimiz bor, xudo xolasa yetkazib beramiz. Kimdir suv bilan sepib mana qilishi mumkin. Shuning uchun mana suv sachaygan joylari ham polni bor, hamma yo'qlari. Даже oxirigacha ketgan. Kelaman. Xudo xolasa качествоga e'tibor berdik. Iloji boricha sifatli qilib, hamma yoqda kompyuterda hozirlab tashladik. Bunga ham bir baho berib qo'yasizlar. Garantiyalarimiz bor, O'zbekiston bo'ylab dastavkalarimiz bor. Pastda nomerlar qoldiramiz. Kimga qiziq bo'lsa, kimga kerak bo'lsa, telefon qilsalaring. Albatta, batafsil ma'lumot telefon orqali beramiz.